Endi oyog'ingni bunday orqaga назад yurchi. Qani. Yur, yur, yur. Men ahvolingni ko'rib olay. Oldiga yur. Demak, bosyapsan, a? Bosyapsan. Ke, sinmabdi-da, demak seni. O'tir. Yurishingga qaraganda oyog'ing sinmagan. Izlab ko'ramiz, singan joyi bormi, yo'qmi, chiqqan joyi bormi, yo'qmi. Ke, bu yoqqa ber. Ha, nari oyog'ini tagidan chiqar. Bu yoqqa qo'yib qo'y. Oyoqni shunaqangi bo'sh qilginki, da menga ko'rsat. Meni yerim og'riyapti deyorchi. Mana shu yeting og'riyapti. Ha. Unday bo'lsa bosh og'rig'ing ko'p bo'ladi. Qiynalasan sokinimcha. Agar mangangda bo'lsa bir martada tushadi. Bo'sh qil oyoqni. Oyog'ing sog' ekan seni, to'pig'ing. Oyoqlarchi. Mana shu yering chiqqan bo'lsa, qiynalasan. Bir 20 minut vaqt olasan. Ketdik bo'lmasa oyoqdan turib boshlaychi, bu yoqqa o'tib olchi. O'sha muftasini ishlatda sen. Tormozni ishlatda. Bu yoqdan bu yoqqa o'tayotganingda bismillah. Oyog'ingni bo'shatasanmi? Bo'sh qo'y. Qiynalasan, qiynalsang ham. Bo'sh qo'y. Yotib ol aka. Oyog'ingni buncha ko'tarasan. Ko'tarma, bo'sh tur, ke. Bismillah. Qo'rqinchli emas ekan seniki. Sali chiqibdi, bo'shat. Yaxshi, ahvoling ancha yaxshi. Yaxshi desa ham qo'y shuni bo'sh. O'sha yaxshi yaxshi desam ham bir xillardiki singan joyi chiqib qoladi. Haligi bolalar aytadi, bo'sh qo'y, bo'sh qo'y. Tish doktoriga borsam tishim qo'yib qoladi deb. Shunga o'xshab senga ham qo'yib qoldimi deyman-da. Bo'sh qo'y, oyog'ingni qimillatyapsan, qimillatma shuni. Davay. Nima bo'lyapti senga? O'zingni qo'lga. Tashlab o'zingni yerga. Ha, shunday tur. O. Shunday. Qo'y. Nima bo'lyapti? Qo'ymasang tushmaydi joyiga, qiynalaverasan. Shunday. Buniki salgina chiqibdi. Ozgina nomiga hazillashib qo'yibdi. Bo'ldi, turib bosib ko'rchi. Orqaga, oldiga hozirgida yurib ko'rgin. Boya yurding-ku, nazar beryapti. Og'rig'ing kamaydimi? Ha, boyagidan kamaydi. Endi bitta joyda yur. Mana oyoqni bu yoqqa qo'y, bunisini bu yoqqa qo'y. Bir joyda o'zida. Shu joyda o'zida yurchi. Yurib boshla. Shu joyda o'zida yuraver, yuraver. Faqat oyog'ingni bo'sh qil. Yuraver, yur. Yur, yur, joyingda yur. Tizzangni bukma, xo'p? Davay. Yur, joyingda yur. Tizzangni bukmasdan. Oyog'ingni qottirib olding. Shuni bo'sh qil, mana oyoqni qattiq qilding-ku. Bo'sh qo'y. Ketdik. Ana shunday qil. Xo'p, tizzangni bukma. Bukma tizzangni. Ana shunday qil. Hop, tak. Hop, tak. Ana shunday. Ana shunday. Mana suyakning orasini ochyapman-da men seni bosib ko'tarish jarayoningda mana. Ana. Ana. Yo Rabbim. Yo Rabbim. Yana orqaga nazat, oldiga periodga yur. Ah, Xudo o'zingga shukr. Endi bemalol bo'lib qoldimi? Ha. To'xtadimi og'rig'i? Ha, to'xtadi. Sen qayerga borasan? Men Qoraqalpoq. Qoraqalpoqmisan? Yurib bunday qilchi. Endi bunday qilib ko'rchi. Og'rimayaptimi? Yo'q. Yaxshi bo'lib qoldi. Joyingda bunday qilib yuborchi. Sakrab yuborchi, og'risa aytasan. Og'rimadimi? Xudoga shukr, tez qutulding. Sen omadli oyoq chiqish ekan seniki.